Bismillahirrahmanirrahim. Bugungi darsimiz T harfi haqida. Bu faqat yo'g'on T. To bor-ku. Buni ham tepasidan A kelsa, toga aylanadi. Avvalgi darslarda o'tdi. Mana bunday qayiqqa o'xshagan belgi tepasida ikkita nuqta bo'lsa T. U yumshoqroq T, bu yo'g'on. To, to. Buni ham eslab qolamiz. Sukunli kelganda, ya'ni to'xtaganimizda A to, A to qilib T'ni tebratamiz. Xo'p, mana alohida shakli, so'z boshida, so'z o'rtasida, so'z oxirida. Mana tobil, tobil, nog'ora mana. Tobil. Tomatimu, mana pomidor. Tomatimu esib qolamiz. To'ni tepasidan a kelsa, xuddi shunday o'ga aylanadi, qo'ga o'xshab, ro'ga o'xshab. Tomatimu. Tomatimu. Agar bunga to harfiga bitta nuqta qo'ysam zoga aylanadi. Eslab qolamiz. Tomatimu. Tomatimu. Pomidor degani pomidor. Qotton. Qotton. To'ni tebratyapman. Qotton. Qotonun qilib aytsam yana ham oydinlashadi. Qota. Qotonun. Paxta degani qotton. Mana q harfi ikkita nuqta keldi. Q u to n. Qotton. Qitor. Qitor mana. To'ni tepasida a keldi, o'ga aylandi. Eslab qolamiz. Qitar emas. Qitor qilib keyin to'ni yo'g'on o'qiymiz. Qitor. Poyiz degani. Xo'p, mana lug'atni yana qaytaramiz. Tobil. Tobil. B'ni tebrataman. Tobil. Nog'ora. Qoton. Qotonun. Qota. Tebrataman. To'ni. Qoton. Fa. Paxta. Qitor. To'ni. Osini cho'zaman. Qitor. Poyiz. Tomatimu. Pomidor. Pomidori. Tomatimu. Tomatimu. Bu yerda o'zi yo'q ekan tepada. Tomatim. Qilib to'xtaydi ekanmiz. Tabib. B'ni tebrataman. Shifokor. Tabib degani. Tabib. Mana bitta nuqta B. Ikkita nuqta Y. Yana bitta nuqta B. Tabib. Bittih. Tarvuz. Degani. Mana bu yerda to harfi to'g'rimi? T'ni tepasidan nuqta kelsa voga aylanadi. Uni pastga o'tamiz inshaalloh. Bittixun. T'ni tebratdim birinchidan. Keyin mana bu belgini tagida i keldi. Kasra keldi. I qilib o'qiyman. Bittix. Bu i bu yerda ham kelishi mumkin. Bu yer bunaqa holatda ham kelishi mumkin. Asosiysi mana bu tashdid belgisini tagida keldimi i qilib o'qiramiz. Tepasida kelsa a qilib o'qiymiz. 9 ga o'xshagan. Mana bu u kelsa u qilib o'qiymiz. Birinchidan i qilib o'qiyman bu yerda. Keyin to'ni 2 bor aytaman. Bittix. Tarvuz. Bittix. X. Qattiq x bu. To'ni yozilish. Hammasi chiziqchani tepasida ekan mana. To. Agar mana bu kaltaroq bo'lsa qanaqa harf bo'lar edi? Mana bu yerda masalan qirqib tashlasam. Nimaga aylanardi? Sot harfiga aylanadi. Endi uzun bo'lgani uchun bu to bo'ldi. Tobil. Tobil. Nog'ora. Qotton. Paxta. Bittix. Tarvuza. Bittix. T'ni i qilib o'qiyman. Nega? Tashdidni belgisiga i keldi. Qitor. Kabir. Mana. Qitor. Kabir. K harfi. B. Y. R. R. To. Q. Alifni qo'shiladigan shakli bu yerda. Qitor. Kabir. Poyiz. Kabir nima edi? Sog'irni aksi. Nima edi? Katta degani. Katta poyiz. Abi tabib. Abi ab. Nima edi? Birinchi darsda o'tuvdik, adashmasam. Ab. Ota. Agar i qo'shsam otam bo'ladi. Otajonim. Tabib. Shifokordirlar. Abi tabib. Haza tabil. Haza. Mana bu z harfi chuchuk z. Tilning uchi ikkita tishni orasidan chiqadi. Haza tabil. Birinchidan. Keyin bu agar nuqta bo'lmasa d harfi bo'ladi. Haza tabil. Bu nog'ora degani. Bugungi darsimiz shundan iborat.